Allohga qasamki, bu kun o'xshash kunlar topilmaydi. Qilishingiz mumkin bo'lgan barcha solih amallarni qiling. Zikr qilishlik, da'vat qilishlik, Qur'on o'qishlik, tafakkur qilishlik, tadabbur qilishlik, duo qilishlik, ota-onaga yaxshilik qilish, qarindosh-urug'chilikni bog'lash, qo'shnilarga yaxshilik qilish, turli xil sadaqalar qilish, yozishlik bilanmi? Tarqatishlik bilanmi? Risolalar bilanmi? Insonlarni yaxshilikka undash bilanmi? Din uchun va ilm uchun qo'lingizdan kelgan barcha yaxshilikni qiling. Yaxshilikdan biron bir narsani qoldirmagin ey Allohning bandasi. Yaxshilikdan biron bir narsani qoldirmagin ey Allohning bandasi. Balki qo'lingdan kelgan barcha amalni qilgin. Tahajjud namozi, zuho namozi, turli nafl namozlar, masjidga erta borishlik, namozdan so'ng keyingi namozni kutishlik. Mana bu 10 kunda Qur'onni to'liq xatm qilishligin, 9 kunida yoki ayrimlarda roza tutishligin, qo'lingdan kelgan barcha amallarni qilgin. Allohga qasam, bu kunga o'xshash kunlar topilmaydi. Allohga qasam, bu kunga o'xshash kunlar topilmaydi.